assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan judayam mazali va judayam chiroyli niqshli paxlava tayyorlashni o'rganamiz ko'pchilik so'ragan retsept judayam mazali chiqadi va dasturxoningizni ko'rki bo'ladi tayyorlash esa umuman qiyin emas Universal слоенный тестаdan foydalanamiz do'konlardagi tayyor слоенный testalardan ham bemalol foydalanishingiz mumkin sсlayенный testi tayyorlash videosini oldingi videolarimda joylaganman o'zingiz слаеннй testi tayyorlab ham bemalol qilishingiz mumkin demak bizga kerakli bo'lgan mahsulotlarni hammasini video tagida to'liq yozib qoldiraman bitta tuxum 3-4 osh qoshiq asal va o'rik turishi kerak bo'ladi 200 yuz gram mayda to'g'rab olamiz qora mayiz va sariq mayizni ham agar mayzi yirikroq bo'lsa to'g'rab olamiz agar maydaroq bo'lsa to'g'rash shart emas to'rt yuz gramm yong'oqni ham to'g'rab olamiz demak bitta idishimizga hamma mahsulotlarimizni solamiz solamizxohlagan yong'oqlaringizdan ham xa. har xil assortimentda qo'shishingiz mumkin demak mahsulotlarimizni aralashtirib oldik endi bitta tuxumni yaxshilab vilka yordamida aralashtirib qo'shamiz uch to'rt osh qoshiq asal qo'shamiz suyuqmi quyuqmi farqi yo'q lekin suyuqroq asal bo'lsa yana ham yaxshi aralashadi tabiiy asaldan foydalansak hidi ham mazasi ham juda uh, judayam yoqimli chiqadi lekin do'konlardagi qiyom holatidagi sun'iy asaldan ham foydalanish mumkin endi oldindan tayyorlab olingan bir kilogram слоonный xamirimizni o'rtasidan teng ikkiga bo'lib olamiz

endi uni listga pergament qog'oz solib xamirimizni joylab olamiz list o'lchami o'ttizga qirq santimetr lekin bu xamirni to'liq list bo'yicha yoymadim ya'ni listdan biroz kichikroq bo'ladi xamirimizni chetlariga tuxum surib olamiz bitta tuxumni oq va sarig'ini baravar aralashtirib olamiz endi yong'oqli nachinkamizni teng yarmini solib tekislab chiqamiz Chetlardan biroz joy qoldiramiz keyingi xamirimizni yopib yopishtirish uchun nachinkamizni solib oldik endi xamirimizni kichikroq bo'lagini yoyib olamiz xuddi videoda ko'rsatilgandek uzunroq qilib yoyib olamiz mana xamirni yoyib oldik endi uni maxsus xamir kesadigan moslama yordamida kesib olamiz endi xamirimizni sekinlik bilan nachinkamizni ustidan yopib olamiz duxovkamizni esa oldindan 180 darajada qizdirib qo'yishimiz kerak bo'ladi xamirimizni ochib bir tekista chiroyli qilib yopib olamiz chetlarini yaxshilab qo'limiz bilan bosib chiqamiz va chetidan xamirni ortiqcha qismlarini kesib olib tashlashimiz mumkin endi xamirni chetlariga va ustilariga yaxshilab tuxum surib chiqamiz va xohishga qarab ustiga bodom липестокlaridan sepib chiqamiz yoki fistяжka sepish mumkin xohishga qarab albatta mana judayam chiroyli pahlavamiz pishirish uchun tayyor bir yuz sakson gradusda qizdirilgan duxovkada tepa past baravar yoqilgan holatda o'n daqiqa so'ngra bir yuz yetmish gradusga gradusni no pasaytirib yana o'n daqiqa pishirib olamiz chiroyli qizargunicha xamirimiz ko'tarilib qavatlari ochilib pishib chiqadi judayam chiroyli va judayam mazali paxlavamiz tayyor paxlava issiq vaqtida ustiga asalni eritib surib chiqishimiz mumkin bunda yanayam chiroyli yaltirab turadi albatta tayyorlab ko'ring videomiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz e'tiboringiz uchun tashakkur